Zo'r a? Man kecha soskasi ham bor. Zivonak bo'ldi. Sanlarga alohida taklifnoma kerakmi? Yo'q. A, tovar bo'lmasa. Mavzu: Movarounnahrda shayboniylar Endi yozadi, ma. Rahmat. Bilishi. Tur, Bo'rdok. Mana, ustoz. Bor, yo'qol, joyingga o'tir. Uyga vazifa qildingmi? Mani familiyam jurnalni oxiriga manga kelgancha tanaffus bo'lib ketadi. Bugun uyga vazifani so'rash jurnalni oxiridan boshlaymiz. Nimaga qilmading? Nima qilgandim, ustoz, daftarim uyga qolib ketdi-da. Nimaga shiming qolib ketmadi? Nimaga ko'ylaging qolib ketmadi? Nimaga o'zing qolib ketmading? Ana, gerbari yasab ketdi. Mana, o'rganinglar. O'tir, 5. Rahmat, ustoz. Молодец. Al. Manga ham ber, kam qolgan o'zi. Gaplashma! Amir Temur qachon tug'ilganini sen ayt. 1539. O'tirlaring. Zivonak o'qituvchilar uchun. Keyingi soat 7 ekan, qizlar, chiqib turinglar, biza kiyinamiz. A, qizlar, bo'ldinglarmi? E, kirolmasang, ocha kirolma. Ichimdan kiyib olganman trikoni, qalay? Futbolkamni qara mana. Oho. Ey, yoshlik daftarini olib yozib kelaman. Ey, Madina, ko'rqan 7-savolga nima deb javob yozgan? Ha? Ustoz, bizga matematikadan javob olib bering, erkinlar uyga borib metallama olib kelamiz. Ko'p bor. Ha, bo'pti, borlaring, ehtiyot bo'llaring. 16 kilo ekan. 9 ga plyus qilib qo'ying. Abdullayev akami? Hayda. E, manga qara. Obu kraska qutining ichiga tosh bor-ku. Qo'shdik, qo'shdik. Yoshlik sani o'ylamagan kan. Kecha menga Selena Gomez like bosdi. E, rostdan. Mana shu futbolkamni Dubayda 3000 dollarga zakaz qilganman. Qo'ysangchi. Ay, 2,5 ming. Bola, bitta серьёзный tema bor. Nima ekan? Kecha Elon Musk telefon qildi. Ke, 50 ishlaymiz, ish ko'p, yordaming kerak deb. Ishoninglar, iltimos. Voy, 50 ming so'mdan tushibdi. E, men chuchvara bilan ozgina sezir salat yedim, o'shanga to'layman faqat. Tamom. Sen yana boshladingmi? 27 550 so'mlik yemman. Hamma o'zini yeganini to'lasin. E, bunga gapirish foydasi yo'q, e. Bo'pti, ber. Men 7 kishi dedim. Yo'q dedim, 10 kishi bo'ladi. Qo'lingni ol, e, dog' qilasan. Shu ushlamasdan gapiringlar shuni. E, polikni chang qilding, krossovkangni tozalab yursang bo'lmaydimi? Yuvsang ketadi, ye. E, tushirma oynani, o'zim moyka qilganman hozir. Ketmayman sen bilan. Ketmasang ketma. Alo, Komosh, qayerdasan? Uyda edim. Uydamisan? Hali chiqmaysanmi ko'chaga? Yo'q, ko'chaga chiqolmayman. Ishlarim bor edi. Xo'p, mayli, gaplashamiz. Ha, Azi? Bugun aniq ko'chaga chiqmaysanmi sen? Yo'q, chiqolmayman. Salat qilyapman. Ha. Ha, Azi? Komosh, uydamisan? Kosmetologdaman. Ha, kosmetologdami? Ha, kosmetologda. Ha. Ha, Gulnoz, haliyam o'tiribsizlarmi? Hozir boraman. Точно boshqa dugona topgan bu. Bo'pti, qizlar, yaxshi qolinglar. Ha, Azi? Uydaman, Azi, uydaman. Ha, uydamisan? Ha, xo'p. Nimaga meni aldayapti? O'z dugonam aldayapti. Uhu. Azi, o'rtoq, ke, bir dardlashaylik. Ha, sizga dardlashishga kerakmanda. Qolgan paytda boshqa dugonalaringiz bilansiz, boshqa payt o'zingizdan ortmaysiz. Bor, o'sha dugonalaring bilan dardlash. Ha, hammani o'z o'rni bor. Ha, hali qadrimga yetasanlar. Hali ko'rasan. Ama nima qildim? Yolg'on gap bir kun bilinadi. Hammani o'z o'rni bor.